Oliy Majlis Qonunchilik palatasi qaratilgan bir qator qonun loyihalari ko'rib chiqdi. Mazkur hujjatning birinchi o'qishdagi muhokamasi u yoki bu tarzda bu yoqqa borib, bu yoqqa keldi. Bepul masalasi hozir ham ochiq turibdi. Kerakki mamlakatimizda malakali kadrlarga bo'lgan etmoqda. Ayni maqsadda loyiha tashabbusi loyihasining qabul qilinishi ta'lim tizimidagi mavjud bola huquqlariga doir bir qator qonun loyihalari